favqulodda vaziyat xavf tug'ilganda va sodir bo'lganda xabar berish va aloqani tashkil etish. Reja aloqa vositalari va xabar berish tizimining asosiy vazifalari va ularga qo'yiladigan talablar, qanday talablar qo'yilishi va aloqa vositalari qanaqa aloqa vositasi bo'lishligi. Ikkinchisi, FVDT'nin har bir darajasi aloqa va xabar berishni tashkil etish. FVDT o'tganmiz, favqulodda vaziyatlarda ularni oldini olish va harakat qilish davlat tizimi. Buni ham shu funksiya xabar berish o'shalarni funksiyasiga kiradi. Buni gapirishamiz. Va uchinchisi, xabar berish signallari va ularga binoan aholining xatti-harakatlari. Aholining xatti-harakatlari. Ishayeva, Oqqo'ziyev. Favqulodda vaziyat sodir bo'lganda yoki sodir bo'lish ehtimoli bo'lganda xabar berish muhim ahamiyat kasb etadi. Vaqtida xabar berib, shu aholini, ishchi xodimlarni ogohlantirib, ularni xavf-xatardan xabardor qilib qo'yish kerak. Bu eng birinchi vazifa. Xabar berish aloqa vositalari barcha aloqa vositalaridan foydalaniladi. Bu simlik aloqa, mobil aloqa, radio aloqa, ommaviy axborot vositalari, piyoda, zarur bo'lganda o'sha transport yurish ehtimoli yo'qolganda mana bu aloqalardan foydalaniladi. E'lonlar yopishtirilishi mumkin. Mashinalarda ovozni kuchaytirgich bilan ko'chalarda xabar berib borishi mumkin. Bu juda muhim vazifalardan biri. Xabar berishni bu qonun bilan ham mustahkamlab qo'yilgan. Qonun bilan aholini va hududlarni tabiiy hamda texnogen xususiyatli favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish to'g'risidagi qonunning 5-chi moddasida davlat hokimiyati va boshqaruv organlari, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari, shuningdek tashkilot va korxona rahbarlari aholining va hududlarning favqulodda vaziyatlardan muhofazalanish holati hamda ularning xavfsizligini ta'minlash yuzasidan ko'rilgan choralar haqida, oldindan bashorat qilinayotgan va ro'y bergan favqulodda vaziyatlar to'g'risida, ulardan aholini muhofaza qilishning usul va yo'llari haqida ommaviy axborot vositalari hamda boshqa kanallar orqali aholini o'z vaqtida va ishonchli tarzda xabardor etishlari shart deb ta'kidlab qo'yilgan. Demak, bu bilan har bir mutasaddi xodimlar xabar berishga majbur. Favqulodda vaziyat sodir bo'lganda shu xabar berishligini o'z vaqtida bo'lmaganligi tufayli talofatlar yetsa, aholi zararlansa, mana shu javobgar shaxs qonun oldida javob beradi. Endi aloqa vositalari va xabarlar tizimining asosiy vazifalari va ularga qo'yiladigan talablar nimalardan iborat? Nimalardan iborat? Birinchi, xabarlarni o'z vaqtida berilishi, yuqoridan yoki pastdan keladigan xabarlarni qabul qilish va uni o'z vaqtida yetkazish. Boshqaruv organlari o'rtasida pastdan yuqoriga va yuqoridan pastga axborot almashuvi ishonchli bo'lishi. Endi pastdan yuqoriga va yuqoridan pastga deyilishi mahalliy joylarda yoki obyektlarda lokal favqulodda vaziyatlar bo'lib qolgan taqdirda
o'sha joydagilar yuqoriga xabar beradi. Bu pastdan yuqoriga deyilgan. Mabodo favqulodda vaziyat bo'lish ehtimoli oldindan bashorat qilingan bo'lsa, bu o'sha favqulodda vaziyatlar vazirligi, FVDT tizimlari oldindan bilib, buni yuqoridan pastga beriladi. Bu yuqoridan pastga deyilishi. Yana vazifalari, bir-biri bilan aloqalarini o'z vaqtida almashinishi, vaqtida xabar berishi, mana bular ular vazifasi va qo'yiladigan talablar bo'lishi kerak. Talablarga yana birinchi navbatda barqarorlik kerak. Barqarorlik degan biz mavzu o'tdik. Barqarorlik shu o'z faoliyatini doimiy ravishda har qanday sharoitda bajarib borishligi tushuniladi. Barqarorlik, harakatchanlik bu tezda bo'lishi yoki aloqa vositalari buzilib qolgan taqdirda ko'chma aloqalarni zudlik bilan o'rnatish, harakatchanlik. Bu narsa oldindan mashg'ulotlar orqali ko'nikmalar hosil qilish, amalga oshirishga imkonini beradi. O'z vaqtida bo'lishi, bu ham shu talablardan biriga, hamda ishonchlilik. Ishonchlilik shu bir nechaligi kanallar bilan bir necha telefon aloqa vositalarini qo'llash yoki bir necha kanallarni qo'llash hamda yashirinlik. Yashirinlik zarur holatlarda bu maxfiy ham bo'ladi, asosan harbiy harakatlar bo'layotgan paytda. Mana kengroq ko'rib chiqadigan bo'lsak, barqarorlik. Barqarorlikka nimalar kiradi? Bo'lishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlarning zararlantiruvchi omillarini e'tiborga olgan holda aloqa tizimini tashkil etish, aloqa uzillari qismlarini himoya inshootlariga joylashtirish. Himoya inshootlarini ham biz darsimizda o'tdik. Himoya inshootlari shu mustahkam muhandislik inshooti. Mana shu joylarga ham aloqa uzillarini joylashtirib qo'ysa, har qanday tabiiy yoki texnogen xususiyatli favqulodda vaziyatlardan himoyalangan bo'ladi. Turli aloqa vositalarini birgalikda qo'llash, aloqa zaxira kuch vositalarini tuzish, ularni to'g'ri joylashtirib va o'z vaqtida qo'llash. Zaxirada boshqa aloqa vositalarini ham saqlab turish. Mana bu barqarorlikka kiradi. Harakatchanlikka yuqorida aytilgandek, aloqa tizimini yoyish va qismlarni yig'ish vaqtini kamaytirish. Aloqa kuch va vositalarini to'g'ri joylashtirish va zaxiralardan to'g'ri foydalanish. Aloqa tizimini tezlik va barqaror boshqarishni bilan erishiladi. Aloqa tizimini o'z vaqtliligiga, aloqa tarmoqlarini boshqaruv punktlarida avvaldan o'rnatib, ishga tayyorlab qo'yish bo'yicha tashkiliy va muhandislik texnik tadbirlar o'tkazish, tezkor va barqaror boshqarish, shu aloqa vositalari bilan ishlash qoidalariga rioya qilish. Endi turli xil shu aloqa ishlarining o'zini qonun qoidalari bor. Xabar olganligini tasdiqlash va xabar yetib borganligi to'g'risida nima javob olish, uzatilayotgan axborotlar hajmini kamaytirish, qisqa va lo'nda ma'nosi bo'lishi kerak. So'zlar oshiqcha so'zlardan xoli bo'lishi kerak. Aloqa tarmoqlarida tezkor va xizmatni aniq tashkil qilish va axborotlar harakatini qattiq nazoratga olish. Harakat berish paytida shu qisqalikka e'tibor berish kerak. 5 minut ichida o'sha bo'layotgan voqeani yoki nima ishlar qilish kerakligini qisqa so'zlar bilan aholiga yetkazish talab qilinadi. Ishonchlilik, aloqa kanallari vositalarining texnik tavsifini o'rnatilgan parametrlarda saqlab turish, o'ta muhim axborotlarni uzatish uchun yuqori sifatli kanallar qo'llash. Mana hozir yangicha kanallar,
yoki optik aloqa uzatish vositalari zamonaviylar chiqyapti. Mana bular bilan ishlash va bir paytning o'zida bitta kanal orqali xabarlarni qaytadan uzatish, takror-takror uzatib borish. Bu birinchisini eshitilmasa keyingisi yoki xabar olinmasa keyingi takrorlanishda xabar olishi mumkin. Hamda orqaga tekshirish va o'ta ishonchli apparatlarni qo'llash bilan erishiladi. Orqaga tekshirish deyilgani o'sha xabarni haqiqatdan yetib borganligi to'g'risida ishonch hosil qilishi. Yashirinliligi, bu maxfiylashtirish deyiladi. Shu aytib o'tganimdek, urush harbiy harakatlar bo'layotgan paytlarda maxfiy uzatiladi. Turli xil shifrlar, kodlashtirish bilan xabarlar beriladiki, bu bilan haligi raqib tomon qilinayotgan tadbirlarni dan xabardor bo'lmasligi uchun. Maxfiy axborot almashinuvida iloji boricha kamroq odamlarni jalb qilish kerak. Shu xabarlarni tarqatayotgan odamlar ham oldindan tayyorlangan, ularni shu maxfiy ishlar bilan ishlashga ruxsat berilgan bo'lishi kerak. Bu haligi maxsus xizmatlar orqali. Aloqa vositalarini to'g'ri joylashtirish, ularni ishlash tartibiga rioya qilish. Ikkinchi o'quv savolimiz favqulodda vaziyatlar da ularni oldini olish va harakat qilish davlat tizimining har bir darajasida aloqa va xabar berishni tashkil qilish. Bu PVDTda biz aytib o'tganmiz, respublika darajasi, mahalliy darajada ham obyekt darajalari bor. Mana shu darajalanishida ham aloqa bilan xabardor qilish tizimi o'rnatilgan. Respublika darajasida ommaviy axborot vositalari, markaziy ommaviy axborot vositalari, radio, televideniyedan xabar beriladi. Mahalliy darajada o'sha bir viloyat darajasidagi ommaviy axborot vositalari, viloyatlardagi o'zini televideniyasi, o'zini radiosi bor va boshqa aloqa vositalari bor. Bular beriladi. Obyekt darajasida bitta tashkilotni o'zi. Mana bu aloqa berish darajalari deyiladi. Mana yuqorida aytib o'tganimizdek, markazlashtirilgan xabar berish tizimini respublika darajasida berilishi. Aloqa, radio, televideniye va boshqa texnika vositalarining davlat va idoraviy kanallardan boshqarish va axborotni uzatish uchun markazlashtirgan holda foydalanishni ta'minlash. Kimyoviy va boshqa kuchli xavfli obyektlarda hamda ularga yondosh hududlarda xabar berish va axborotlarning mahalliy tizimini, shuningdek suv omborining, gidrotexnik inshootlarda signalizatsiya va xabar berishning mahalliy avtomatlashtirilgan tizimlarini loyihalashtirish va yaratishni nazorat qilish. Yuzaga kelganda favqulodda vaziyatlar, ularning rivojlanish ko'lamlari va kechishi, mumkin bo'lgan oqibatlari hamda favqulodda vaziyatlarni bartaraf etishga oid qabul qilinayotgan chora-tadbirlar to'g'risidagi axborotlarning to'planishini va almashinishini hamda xabar qilishini ta'minlash va nazorat qilish. Bu respublika darajasida. Yangi kirganlarni yozib qo'yaman. Birinchi kanal kim ekan? Birinchi kanalda familiyasini yozmabdi. Kim familiyangiz? Xolmurodov. Sadullayev Humoyun, Domla birinchi kanal deb kirgan. Ha, Sadullayev. Domla birinchi kanal. Kim? Sadullayev Humoyun, Bo'ldi, if please. Sadullayev yozib qo'ydim. Davirov ham bor ekanlar. Davirov.
Hop, yaxshi, davom etamiz. Yaxshi, sal ko'pchilik bo'lib qoldik. Mahalliy darajada viloyat ichidagi aloqa va xabar berish tizimlari. Buni aytib o'tdik. Obyekt darajasida o'sha bitta obyekt, korxona, tashkilot bo'lishi mumkin. O'zini shu xabar berish tizimi yo'lga qo'yilgan bo'lishi kerak. Xabar berish tizimlariga turli xil hali aytib o'tganimizdek ratsiya, ovozni kuchaytirib beruvchi signalizatsiya bor, hali keyin sirena bor, elektr sirena. Uni ovozini eshitib ko'ramiz hozir. Mana bu ko'rib turganingiz turli xil o'sha aloqa vositalari, simli aloqa vositalari hozir kamroq ishlatilyapti, lekin aholi o'rtasida. Lekin tashkilot va muassasalarda bu o'zini muhim ahamiyatiga ega. Ko'pgina katta tashkilotlar hattoki o'zini mana shunday simli aloqa vositalariga ega. Temir yo'l tizimida ham o'zini aloqa vositalari bor. Ratsiya bu namunalar. Radio relili aloqa valiga kosmos orqali tarqaladigan aloqa bu dunyoning barcha joylariga elektromagnit to'lqinlar yordamida amalga oshiradigan aloqa. Ko'chma aloqa vositalari bu favqulodda vaziyatlar sodir bo'lganda aloqa tizimlari izdan chiqqanda mana shu ko'chma aloqa vositalari yo'lga qo'yiladi. Zudlik bilan va harakatchanlik, mobilni bo'lish kerak. Xabar berish signallari va ularga binoan aholining xatti-harakatlari. Aholiga xabar berish bu yuzaga kelishi mumkin bo'lgan zilzila, suv bosishi yoki boshqa tabiiy ofatlar haqida ogohlantirish bo'lib, o'tgan avariya, katastrofalar haqida xabar berishdir. Xabar berish diqqat hammaga signali bilan boshlanadi. Diqqat hammaga signalini eshitgan bo'lsangiz kerak. Mana hozir men agar o'shani topsam qo'yib beraman. Mana hozir ovoz bor eshitamiz. Mana shu signal esga tushadi mana. Mana shu eshitganingiz diqqat barchaga signali elektr sirena. Bu elektr sirena fuqaro muhofazasi boshlig'ining ko'rsatmasi bilan barchaga eshitiladigan joylarga qo'yiladi. Baland-baland imoratlarning ustiga, shu aholi yashaydigan joylarga mana shunday sirenalar qo'yiladi. Bu signalni eshitishi bilan aholi demak diqqati jalb qilinadi, aholining diqqati jalb qilinib, nima qanday favqulodda vaziyat ro'y berganligi yuzasidan boshqa ommaviy axborot vositalari orqali xabardor bo'ladi. Radio yoki televideniya. Shu signalni eshitgandan keyin zudlik bilan shu axborot vositalaridan nimani olish kerak? Tushuntirishni. Mana sxematik ko'rinishi baland imoratlarga qo'yiladi. Elektr sirena agar ko'zingiz tushgan bo'lsa, shunday radiusga joylashtirish kerakki, bir-birini, demak, birining ovozi
yetib borish tugagan joyga ikkinchisining ovozi kelishi kerak. Shunday qilib barcha aholi yashash hududlari mana shunday sirenalar bilan qamrab olinishi lozim bo'ladi. Xabar berish aholiga tushunarli, avvaldan belgilangan shartli signallardan, sirena ovozi, korxona va muassasalardan beriladigan signallardan boshlanadi. Maqsad aholining e'tiborini insonlar hayoti va salomatligiga xavf soluvchi qandaydir vaziyat sodir bo'lishi mumkinligiga qaratish va bunday vaziyatlarda harakat tartibini tushuntirishdan iborat. Bu sirenaga o'sha korxonadagi boshqa gudoklar ham bunga jo'r bo'lishi lozim. Dublirovat qiladi, takrorlaydi. Temir yo'l transportda ham mana shu signal berilgandan keyin dispetcherlar orqali lokomotiv mashinistlariga ko'rsatma beriladiki, buyruq ular ham o'z signallarini haliga lokomotiv signallarini beradi. Bunda boshqa shu eshitmagan aholi ham lokomotiv signali orqali eshitib, mana shu o'zi diqqatini jalb qilishi kerak bo'ladi. Katta dalada ketayotgan bo'lishi mumkin yoki o'sha joydagi kichik qishloqlarda shunday sirena o'rnatilmagan bo'lishi mumkin. Mana shunda lokomotivdan chiqayotgan signal hamda shu korxona muassasasini o'zini gudoklari orqali ham dublirovat qilinadi. Favqulodda vaziyat yuz bergan joyda aholiga xabar berish tartibi, radio eshitirish va televideniya, jo'r ovoz bo'lgan radio uzatgichlarni ham qo'shib, respublika aholisiga xabar berish va ommaviy axborotni yetkazishning asosiy vositalari hisoblanadi. Fuqaro muhofazasi xabar berish signallari orqali zaharlanish va halokatli suv bosish xavfi haqidagi ogohlantirish, shuningdek yuzaga kelgan xatti-harakat tartibi haqidagi axborotni respublika eshitirishlarida ovozli xabar tarzida aholiga yetkaziladi. Fuqaro muhofazasi xabar berish signallari va tegishli axborot butun hududga, shuningdek hududlarni tanlab olib berilishi mumkin. Bu signallarni malakali diktorlar o'qib eshitiriladi yoki fuqaro muhofazasining boshlig'i yoki shu fuqaro muhofazasi bilan bog'liq mutasaddi xodimlar ham berishi mumkin. Bu signallar oldindan tayyorlab qo'yiladi. Bu xabarlar oldindan tayyorlanib qo'yiladi. Chunki zudlik bilan xabar berish uchun buni matnni tayyorlash uchun nima haqida haligi xabar berish lozimligi matn tayyorlash uchun vaqt ketadi. Shuning uchun ehtimoli bor bo'lgan joylarda oldindan mana shunday matnlar tayyorlab qo'yiladi. Masalan, kimyo korxonalarida yoki portlash ehtimoli bor bo'lgan, yong'in ehtimoli bor bo'lgan, suv bosish ehtimoli bor bo'lgan joylarda o'zini shu favqulodda vaziyat bo'lish ehtimoliga qarab oldindan matnlar tayyorlab qo'yiladi. Mana masalan qanday bo'lishi mumkin bu matn. Diqqat barchaga. Favqulodda vaziyatlar vazirligi shahar boshqarmasi yo bo'limidan gapiramiz. Falon kimyo kombinatida kuchli ta'sirchan zaharli modda xlor tarqab avariya sodir bo'ldi. Zaharlangan havo buluti shamol yo'nalishi bo'ylab mana shu aholi yashash punktlari tomon harakatlanyapti. Shu yo'nalish tomon bormoqda. Shaharlar nomi yoki aholi yashash punktlari nomi aytiladi. Mana shu aholi yashash punktlarida istiqomat qilayotgan aholi zudlik bilan uylarini, korxona tashkilotlarini tark etib, falon yo'nalish bo'yicha falon joyga borishligingiz so'raladi. Harakat qilish shamolga perpendikular ravishda bo'lishi lozim.
Mana shunday xabar beriladi va odamlarni o'sha joylardan xavfsiz joylarga chiqariladi. Agarda shu zaharli kimyoviy moddalar atrofga tarqasa, hali yetib bormagan joylardan aholi boshqa joylarga yo'naltiriladi, ko'chiriladi. Zudlik bilan haligi shu avariya sodir bo'lgan joyda havoga tarqagan bo'lsa, tashqariga chiqish xavfliroq bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun uy-uylarda qolish, o'sha shikastlanish o'chog'iga yaqin bo'lgan hudud o'z uylarida qolib, eshik derazalarini yopgan holatda qolishlari lozim bo'ladi. Tashqariga chiqsa xavfli va ularga kelgusida himoya vositalari bilan ta'minlanishi kerak. Vaqtimiz ham hozir tugab bormoqda ekan, tezlashtiramiz darsimizni. Kimyoviy zaharlanish yoki halokatli suv bosishi xavfi haqida kuchli ta'sir etuvchi zaharli moddalar bor obyektlarning dispetcherlari, smena muhandislari to'g'ridan to'g'ri ulangan simlar radiostansiyalar yordamida viloyatlarning tezkor navbatchiliklariga xabar beradi. Shunday qilib, favqulodda vaziyatlar xavfi borligi yoki yuzaga kelishi va aholini xatti-harakatlari haqidagi axborotni to'g'ri, to'liq va o'z vaqtida yetkazish xabar berish tizimining eng muhim vazifalaridan bo'lib, unga ommaviy axborot vositalari, boshqaruv punktlarining nozimlik xizmatlarini mos apparatlari, xabar berish matnlari yozilgan audio va video tasmalar bilan avvaldan ta'minlab berishlari orqali erishiladi. Xabar berish bo'yicha mavzuimiz mana shulardan iborat. Agar savollar bo'lsa, marhamat. Xursand kiribdilar. Labay. Savollar yo'q, domla. Man savolim bordi, hozirki fanimiz nom fuqaro muhofazasi degan fanmi? Fuqaro favqulodda vaziyatlar va fuqaro muhofazasi degan fan. Shu fan men modulimga yo'g'ida nima qilsam bo'ladi? Sizni modulingizda yo'q ekanmi? Buni dekanatga ayting, bo'lmasam dekanatdagilar bu modulni tashkillashtirib beradi. Dekanatga aytib qo'yasiz. Rahmat. Qo'shimcha ma'lumot oladigan bo'lsangiz, shu modulda orqali modulda barcha adabiyotlar mavjud. Prezentatsiya, xuddi mana shu prezentatsiya hamda matnli yozuvlar bor. Ular orqali tanish olishingiz mumkin. Har juma mana shu birinchi parada mana o'qish boshlanib qolsa, albatta biz ko'rishamiz. Yaxshi bo'ladi degan umiddaman. Savollar bo'lmasa, rahmat, e'tiboringiz uchun rahmat. Xayr. Sog' bo'ling, charchamang. Xo'p, rahmat.